Mana tandirdan hozir chiqdi. Mana mol hasbimiz dumbalar solingan ziravorlari bilan rosa shirin bo'lib pishdi. Kelaverasizlar, mazza qilib yeysizlar. Juda shirin. Mol hasbimiz 240 mingdan, 1 kilosi 240 mingdan. Mol hasbimiz 220 mingdan, 1 kilosi 220 mingdan kelaverasizlar. Go'zal va betakror bo'lib hozir chiqdi. Qip-qizil bo'lma, qaynoq tutunlari ko'rinyaptimi bilinmay, qaynoqqina hozir tandirdan oldik. Mana tovuq hasblarimiz qaynoqqina, mana tutunlar chiqyapti. Bu 120 mingdan 1 kilosi tovuq hasbimizni bemalol kelaverasizlar. Bulyonlari ham bor, qaynoqqina hozir chiqdi. Uyga ham доставка qilib olib ketaverasizlar. Mana bulyonlari qaynoqqina mana chiqdi hozir. Telefon nomerlar 94 388 05 51. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana bitta nomer 93 258 05 51. Bemalol telefon qilaverasizlar, uyga доставка qilib ham olib ketaverasizlar. Aziz obunachilar, bemalol telefon qilaveringlar. Qaynoqqina hozir pishdi. Mana Asaka choyxonasida.